Farhod aka, mana ommaviy axborot vositalarida keng muhokama qilinyapti. Ularning aytishicha, yozishicha Rossiya Erondan ballistik raketalar olgan. Va AQSh bundan juda qattiq xavotirligini bildirgan. Eron bu narsani rasman rad etdi. Chunki Eron oxirgi pozitsiyasini ko'rgadigan bo'lsak, Eron biz unaqa holatda emasmiz birinchidan dedi. Ikkinchidan o'zi Eron hozir g'arb bilan yaqinlashish bir sharoitida, hattoki Tehrondagi o'sha harbiy zarbaga ham javob qaytarmadi. Shunday bir sharoitda ham o'sha g'arb bilan uzoqlashmaslik, o'sha Pezeshkiyonning siyosatini oxirigacha olib borish masalasini uchun ham qildi va shunday bir sharoitda hozir ikkinchi nafratga sabab bo'luvchi va o'zining iqtisodiy holatini undan-da chuqurroq vaziyatga tushirib qolish uchun Eron harakat qilmasa kerak. Endi aytilyapti, to'g'ri, ballistik raketalarni berdi, boshqadi, lekin Eronni o'zi rasman tan olmay o'tiribdi-ku. Farhod aka, unda bu shov-shu kimga kerak? Rossiya, G'arb. Kimga kerak bu shov-shu? Endi birinchi navbatda Rossiyaning o'ziga ham kerak. Ya'ni yolg'iz emasligini va bu borada qo'llab-quvvatlovchi kuchlar hali borligini, misol uchun, ko'rsatuvchi ommaviy axborot vositalari bor. Ya'ni shunaqangi bir fikrni shakllantiradigan. Shuning nuqtai nazaridan aytish mumkin, kimgadir kerak bo'ldi deb. Asosan bu ommaviy axborot vositalarini bir qanaqadir markazga yaqinligini ko'rsatish uchun, shunaqa narsalarni ko'rsatish uchun chiqarib turishadi. U markaz tomonidan e'tiroz bildirilmaydi. Ha, bo'pti-da, endi shunaqa fikr mavjud bo'lsa-da, bu o'sha xalqqa ishonch berish uchun, ya'ni biz yolg'iz emas ekanmiz. Mashhur raketa, ballistik raketa ham, kichkina to'poncha emas. Ha, ballistik raketalar bo'ladi. Endi biz hal, demak, bu mafkuraviy, g'oyaviy effekti bor-da buni. Mana shu nuqtai nazardan bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin Eron bu narsani tan olmayapti hozircha. Man ko'p Eron axborot vositalarini qidirib ko'rdim, bironta joyda tan olingani yo'q hozircha. Endi o'zi shahidlarni ham tan olmagandi o'zi. Shahidlarni tan olmagandi, endi u hozir ham buni tan olmasa bo'lmaydigan darajaga kelib qolgan. Shahidlarning ko'pligidan, chunki endi u juda ko'p bo'ladigan. Shunday, endi bu agar sotilmagan bo'lsa, atak bundoq berilib, yordam ma'nosi berilmagan. Chunki Eronning o'zida hozir vaziyat, ijtimoiy iqtisodiy vaziyat og'irda. 70% ga chiqib ketdi davlat qarzi. Bu juda ham katta miqdor. Bundan tashqari, mana avgust oyida Eron juda ham og'ir bo'lib o'tdi. Juda ko'p namoyishlar bo'ldi. Bank naqa ishchilari, pensionerlar, nafaqaxo'rlar bir necha bor chiqishdi. Tibbiyot xodimlari bir necha bor, bir necha Isfahonda ham, boshqa shaharlarda ham chiqib, hozirgacha davom etyapti. Hattoki o'sha og'ir metallurgiya sohasining ishchilari chiqib namoyishlar qilishyapti. Bundan tashqari ta'lim sohasidagilar, bundan tashqari hattoki o'sha katta-katta zavodlarda yaxshi oylik olib turgan ishchilar ham chiqib kelishyapti. Vaziyat Eronda yaxshi emas. Pezeshkon hokimiyat tepasiga shunday bir murakkab paytda keldiki, bu jarayonni olib chiqib ketish kerak Eron. Chunki Eronda iqtisodiy, ijtimoiy holat mana bu sanksiyalardan keyin, boshqalardan keyin og'ir holatga tushib kelib qolgan. Tashqi qarzi ham, hattoki mana ma'lumotlarni o'qidim men, eng ko'p mintaqadagi gaz zaxirasiga ega bo'lgan Eron Rossiyadan gaz sotib olishga majbur bo'lyapti. Qiziq. Hattoki neft ham. Sababi shuncha zaxirasi bo'lib turib, Eronda shu narsalarni ishlab chiqib, qayta ishlab, tarqatadigan, transportirovka bilan shug'ullanadigan infrastrukturasi eskirib ketgan. Yangilashga imkoniyat topolmayapti Eron. Mana shunday sharoitda endi bunaqangi risklarni qilishi qiyin. Qilgan taqdirda ham ochiq e'lon qilmaydi. Nimadir evaziga berib qo'ygan bo'lishi mumkin yoki almashinib bo'lgan bo'lishi mumkin-ku, lekin bunaqangi ochiqdan ochiq birta pozitsiyaga o'tib e'lon qilmaydi Eron. Hozir unaqa sharoitda emas Eron. Xalqni, misol uchun, nima deydi, hozirgi kunda ishontirish kerak bo'lyapti. Bunday ijtimoiy krizisdan, pulning qadrsizlanishi, iqtisodiy muammolardan chiqib ketamiz degan narsaga Pezeshkon hukumatı, hokimiyati maksimum harakat qilyapti. Endi hozir yana qanaqandangi o'yinlarga, boshqasiga aralashib qoladigan sharoitda emas Eron. Farhod aka, Eron umuman mana yangi prezident saylangandan keyin o'zi umuman avvalgisida ham biroz g'arbga signal berayotgandiki, biz tinch yashamoqchimiz, biz har xil narsalarga aralashmoqchi emasmiz degandek bir signallar bor edi. Pezeshkon desa bu aniq aytyapti, bu yog'iga Eron g'arb bilan ham, ya'ni ko'p vektorli deymiz-ku, hali g'arb bilan ham, sharq bilan ham barcha mashg'ulotlarni to'g'rilab olasizlar.
Eron g'arb bilan ham sharq bilan ham bir xil munosabat o'rnatamiz degandek bir harakatlar bor. Bu natija beradimi? O'sha yadro kelishuviga o'xshagan kelishuvlar qaytadimi va Eron va nihoyat iqtisodiy bir sanksiyalardan chiqib oladimi? Endi qarang, Eronda bir qiyin ahvolda turibdi Pezeshkiyon. Xomanei tomonidan qo'yilgan maqsadlar va o'sha yadroviy dasturdan ham voz kechilgani yo'q. Mintaqadagi o'sha Islom inqilobi korpusining faoliyati ham cheklangani yo'q hozircha. Faoliyat yuritib turibdi. Shunday bir sharoitda AQSh ham, Yevropa ham barini ochib birdaniga yaqinlashib ketish qiyin. Mana shunday bir sharoitda Eronni bunday berayotgan pozitsiyalari, bunday berayotgan fikrlari vaqtinchalik vaqt cho'zishmi degan gumon bor hali g'arbda, Yevropada ham shu jumladan. Lekin bir narsani bilishimiz kerak. Pezeshkiyon hokimiyat tepasiga kelishida juda ham katta ma'no bor. Xomanei ham shu narsaga tushunib yetdiki, jamiyatni ozgina bo'lsa ham liberallashtirib, vaziyatni yumshatmasak uzoqqa bormaymiz degan xulosa keldi. Juda katta ko'rsatkichlar bor-da. Misol uchun shu Pezeshkiyonni eng faol bo'ldi saylovchilar deganimizda ham 49% saylovchi ko'chaga chiqib ovoz berdi. Shu 49% ning 4 dan 1 ga erishdi Pezeshkiyon. Bu qancha bo'ladi bu? 13 mi, 14 bo'ladimi? Masalan-da, 13 atrofidagi. Ya'ni butun saylovchilarni bor yo'g'i 13%igina hal qiluvchi bo'ldi saylovda. Bundan nima darak beradi? Demak, hali Eron jamiyatining o'zida ham o'sha ishonch masalasi, faollik masalasi hali ancha so'roq ostida ekanda. Bunday sharoitda global strategiyalar belgilash qiyin Eronga. Eronda juda ham ko'p e'tirozlar bo'lyapti. O'zimiz qiynalib turgan paytda mintaqadagi bunaqangi harbiy harakatlarni moliyalashtirish, xususiylarni moliyalashtirish, ularga qurol-yarog' berish, Hamasni, Hizbullohni, o'sha Suriyadagi xatti-harakatlar boshqasi bizga kerakmi degan holatda turibdi. Ikkinchi masala ham bor, Eronning hozir mintaqadagi pozitsiyasi bir 10 yil 15 yil oldingidek emas. O'sha Bashar Asad bilan Eron hukumati o'rtasidagi oldingidek ishonch yo'q hozir. iyul kuni AQShning hozirgi prezidenti va prezidentlikka nomzod Jo Bayden kelgusi saylovlarda ishtirok etmasligini ma'lum qildi. Donald Trump uchun endi haqiqiy raqib bo'la oladigan nomzodni tayinlashlari kerak. Joseph Bidenning nega o'zi chiqib bayonot bermadi degan savol ularni juda ham ko'p qiynayapti. Respublikachilarga qandaydir bir zarba bo'ldi, chunki ular Jo Bidenni kutishayotgan edi. O'z bayonotida Biden vitse-prezident Kamala Harrisni partiyadan prezidentlikka nomzod bo'lishini ma'qulladi. Ha, o'z umuman Rossiyaning harakatlari ham bizni ajablanmaslikka o'rgatdi. O'zining birodari bo'lgan Ukrainaga agressiyasidan keyin umuman ishonch qolmadi. Mana shuni unutmaslik kerak. Bugun Kamala Harrisni Trampni yuta olmaydi deyotgan tahlilchilar bir narsani hisobga olishi kerakki, o'z vaqtida Kamala Harris Biden bilan birgalikda Trampni va uning komandasini yutgan. Obro'si oshishi uchun uni 4 oy davomida prezident bo'lish kerak. Oy, Rossiya migrantlarga yaxshi munosabatda bo'ling, bilib bo'ladimi ertaga migrantlardan biri Rossiyani boshqarishi mumkin.